Salam qarindoshlar. Hammalarning mush vaqt xeyirlik olsun. Tünügün kechda birsi menga bir parcha rasm yo'llab qo'yibdi. Norvegiyadagi Zulfiya Ahad bilan qizi yinida o'tiribdi. Bulonda o'g'limi İlyar degan. Aile bo'yicha mana Dunyo Uyg'ur qurultayidagi Ömer Qanat, Mehmet To'xta apandim, Dolqun Aysa apandimlar bilan birga tushgan rasmini yo'llab qo'yibdi menga. Bu men 3 yilning oldida Dolqun Aysa bilan bir parcha rasm tushib qo'ysam meni 3 yil tilladi bu. Ajoyib satgaplar bilan haqorat qilib, tugab ketgan rahmat onamdan tortib ochiqib, shundoq sat eg'izga og'siz gap so'zlar bilan oilamga, hatto bolalarimga, narasida bolalarimga hujum qildi bu eshak. Bolalarimni tatqizib o'tmoqchi bo'ldi u Norskordlarning bola qo'g'dash organiga. Go'nguyga chiqib, Go'nguyning soti qo'ymoqchi bo'ldi. Mushu Uyg'ur biz topida so'zlagan so'zlarimni ingliz tiliga tarjim qilib, AI'larga o'qitib, X'larga tashlab, taglik qilib FBI'larga. FBI'ga chaqdi. Men ilqi 2 yilning oldida bu Ömer Qanatning xonimi Medina Bog'dumning hadisning yo'ldish tugab ketgan chaqda musulmon dachilikda tugab ketsa baramdiq, bamamdiq qarindoshlar. Yo'lni jiroq demay berib, hadisning yo'ldishining o'limiga qatnashib, hadis mang'ama degan kuni, shu kuni kechda uyga chaqirib bir piyola atgan choy etib, mehmon qilib, rahmat aytib qo'ygan. Chaqda tushgan shu bir parcha rasmimni chiqarib, hikoyalarni to'qib, FBI'lar chiqib, shunda o'yinlarni o'ynab ketdi. Xo'sh. Hamda bu o'zininki nurg'un naq maydonlarini men tushirib olgan ham anglagan-chu buninki. Shuningda debdiki, Navoda mening agar bir kunlarda mushundaq xoin munofiqlar bilan tushgan rasmim chiqib qolsa, voy meni chammi kesa qilib o'tinglar deb. O'zininki mushu atalmış xoin munofiq degani mushu Dolqun İsa, Ömer Qanat va yoki Mehmet To'xta chiqib Dunyo Uyg'ur qurultayidagi har qanday bir odam bilan bir so'rinda o'ltirib tushib qolgan rasmim uchrab qolsa, meni chammi kesa qilinglar degan shu o'zi shu, ha? Men degan gap emas. Men o ovozini topsam bo'ladi. Mana endi o'zi shu yerdan chiqib qoldi qarindoshlar. Buni nima deydi? Men bu surgunda hukumat bilan, bu axlat hukumat bilan hech qanday bir problemim yo'q. Ziddiyatim yo'q deyman. Buni soliqni mixil yomon emas qo'llagan. Ammo meni mushlar 3 yil tilladi. 3 yil o'yinimni ko'rdi. Anadagi men Kanadadagi G'ulam degan yici qiz shu Zumratning saxtakanda ichilib men API'larga chiqib, ovozlarimni shu tarjim qilgan yozmalarga barmoq berib, shu she'r qilib qo'lladi. Ash namsa kontlarni. Va G'ulam degan yici qiz. Qira munofiq. Men uningdan burun bular bilan hech qanday problemim yo'q dedi. Mayli sog'liq olsun, uning dadasi bilan tag'imi problemim yo'q meningki. Hech qanday bir ishim yo'q. Bular o'zlari meni akirdi qarindoshlar. Men qurultaydagi o Mehmet To'xta apandim, Ömer Qanat apandim, Dolqun Aysa apandim emas. Yog'li qapoq tillab o'ynasang, mo'limish qilib qulamni qo'shtirib jam turpirdigan qolsanglar. Chiqilsang, meni Xudoyim og'zimni bergan, qutqulamni bergan, sen qanday qilsam ham shunday qilaman. Balkim oshirib qilishim mumkin. Sen xapoma, juma. Men gapni nisha deb qo'yay. Xo'sh. Tunigun birsi menga ma'lumot beribdi. Mening rahmat opam bilan tushgan rasmimni yana choplab namsakantlarda bu eshaklar. O'zlaricha yana meni zimga tegib bizni bilan chiqarib qo'yibdi deydi. Uning bilan men qiziqmayman. Hukumatning odamlar qiptimi olsam, yo'q dedi. Kim qipti olsam Abdurahmon Hasan, Gollandiyada turishdiq. Abdurahmon Hasanning yolg'on akkaunt qipti deb boshladi. Bu Abdurahmon Hasan degan ochiq yici qiz bilan hech qanday bir problemim yo'q meningki. Demak, sen hukumatdan uchun shuni qilsang, hamsa sen muhabbatma. Bu Abdurahmon Hasanga Jalobning o'g'lisi, Jalob xotinning bolasi Yaponiyada Rabigul deydigan bir xotinni ahmoq etib,
yo'ldoshi kampga kirib ketgan cho'kankan bu. Voy yo'ldoshingiz chiqolmaydi deb nikoh o'qtilib xotin qilyapti Yaponda. Keyin bu Yaponni jinini baqanmay bu ishning kuchiga. Gollandiyaga ketib, Gollandiyaga yerlik ishib olgandan keyin, Yaponiyadagi nikoh o'qib olgan Rabigul degan xotinni ekanmay, Turkiyadagi xotinlarni aytyapti deydi. Gollandiyaga. Ko'rdinglarmi qarindoshlar? Surgunda hukumat qanday odamni qo'llaydigan kishilar qanday odamlar bor ekan? Mana bu Abdurahmon Hasanning jalob xotinning bolalari bor qarindoshlar. Shapaqchi, yuzsiz, tuzkur. Kampida eri va xotinni aldab nikohini o'qitilib, Gollandiyaga berib yerlik ishilib, Turkiyadagi xotin bolalarini aytyapti. Shuni biladigan odam men deydi bu gapni tushungan. Sen meni beharam qilma desang, yo'l uchuq. Men deb qo'yay. Ammo meni beharam bo'lsam bo'lmaydi. Sen beharam bo'lishing kerak. Bunda olganda darajamiz o'xshash bo'ldi deganga. Men seni tiyman kirpaqmagan. Sen bulamsa, Abdurahmon bulamsa, otish qulamsa, potish qulamsa, ey, chuprani cho'pcha. Otishki vaqtida Xitoy akoning ko'tini yalab, otish bizni futbol musobaqasi deb Xitoyning beqinda rasmlarga tushib, podoqchilik qilib yurgan nima ekansa, ha? Anamni ititing o'qning pulini men berman degan yizi qiz tuz sen tusan nomussiz. Anamni ititing o'qning pulini men berman deb rasvolashib yurgan. O'g'an bola bo'lsang, o'zing ko'sib chiq. Saxtakan dishilib, mugilib, hujum qilib o'ynamay. Men boshqasiga o'xshamayman deb qo'yay. Men misal mush gapni jamoatga deb qo'ydim.